Banklar tadbirkor suyanchi. Tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashda bank moliya tizimining o'rni va ishtiroki beqiyos. Buning yorqin tasdig'ini mamlakatimizda muvaffaqiyatli amalga oshirilayotgan ko'plab investitsiya loyihalari misolida ko'rishimiz mumkin. Partiya tijorat banklarini korxonalar hamda tadbirkorlarning rivojlanishidan manfaatdor hamkorlarga aylantirish, aholining banklarga ishonchini oshirish, omonatlarni va omonatlarning investitsiyaga aylanishini rag'batlantirish, tijorat banklarining investitsiyaviy imkoniyatlarini mustahkamlash, istiqbolli investitsiya loyihalarini, shuningdek, kichik biznes, xususiy tadbirkorlik subyektlarini kreditlashni kengaytirishga intiladi. Nomzodlar poytaxtimizda tadbirkorlik subyektlari va aholi keng qatlamlariga mo'ljallangan imtiyozli kreditlardan keng foydalanishni ta'minlashga doir chora-tadbirlarni qat'iy deputatlik nazoratiga olishni maqsad qilgan. Tadbirkorlarimiz bugungi kunda o'z faoliyatlarini rivojlantiryapti kun sayin. Lekin banklarimizning xizmatidan agar shu yerda bankdan xabari bor odamlar bo'ladigan bo'lsa, unchalik rivojlangan mamlakat qatorida ishlamayapti. Sababi rivojlangan mamlakatlarda elektronlashtirilgan tarzda kunning 24 soatida tadbirkorlar har qanday joydan o'zini bank operatsiyalarini amalga oshiradi. Xohlagan paytda shartnomani tuzadi, pulni shu o'tirgan joydan o'tkazib yuboradi. Bizda ham joriy etilyapti. Ya'ni biz nimaga to'lashimiz mumkin elektron tarzda yoki plastik yo'llarda gazga, suvga, svetga chegaralangan narsalarga. Meni taklifim kunning 24 soatida tadbirkorlar o'zlarini o'rtasidagi shartnomalar asosida elektronlashtirilgan zamonaviy telefonlar orqali shartnomani tuzdik, ikki tashkilot telefon bilan o'tkazib berdik. U ishda agar elektronlashtirsak bank xodimlariga ham juda ko'p yengilliklar yaratiladi. Partiyamiz nomzodlariga ovoz bering.